Assalomu alaykum xalq mehri YouTube obunachilari. Bugun mana tabrik loyihamizning 4-chi qismi davom qiladi. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Biz endigi manzil gullarga ketdik. Qani do'stlar? Aytqacha, kimdakim ota-onasini tabriklamoqchi bo'lsa, bizga murojaat qiling. Bizning telefonimiz pastda opisaniyada yozilib turadi. Qani ketdik obunachilar, biz bilan birga bo'ling. Jannatim onam ona jonim. Keyingi manzil aytganimizdek gullarga qani ketdik obunachilar. Ana do'stlarimiz hozirgi manzilimiz gullar bo'ldi. Gullar do'koniga keldik. Qani yo'q. Aytgancha kimda kim onajonimizga yoki dadajonlarimizga yoki ayollarimizga gul olish niyatida bo'lsa, mana shu gul do'konga kelishingizni so'rayman. Buxoro kafesining ro'parasida. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugun bir obunachimizdan onajonning tug'ilgan kuni. Bular gul olishga keldi. Bular jannatim onam deb ham bir gullaringizdan bersangiz. Нурик студио стоит там. Ну, на балабеку? Я в Нурик студио, но это был Сакин студио. Эй, зову началямыс, мэна обу началямыс, она жанус, на шумбар оп-пок букетлерде кызыл атыр гуллар олды. Ва ромашка гуллары билан. Бізден узоқлашмай, кеттік. Тәбрикнің асоси кысмиге өтәміз енді. Қана кеттік, она жанымыздың үйге барып тәбрикләш. Boshlaymiz endi. Do'stlar, qazdiramiz. Aytgancha do'stlar, bizning rozig'ishda qatnashing. 6 ta avtomobil qo'yilgan, 6 ta Captiva, Malibu, Gentra, Tacoma, Spark, Damas va hashtag raqamlarga murojaat qiling. WhatsApp, Telegram 24 soatda 7 ishlab turibdi. Bosamiz. Gazni qoldirib yuboramiz. Ko'rganlaringizda keyingi manzil tabrikning asosiy qismiga. Obunachilar, mana bugun hozir do'stimizning onajonisini tabriklash maqsadida mana uyiga keldik. Hozir tabrik loyihasining asosiy qismiga boshladik endi do'stlar. Onajonim, sizni qurbonim.
legendary stage. That's all just when I kiss those aroma. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Tebrikliyiz, tebrikliyiz. Hanım kurban gün iyi geldi. Ona da anlayacaklar. Har bir istagimning chorasin topgan menga tosh otganga jonini otgan dar chiksam yonimda multrab yotgan bu mening onam bu mening onam har bir istagimning chorasin topgan menga tosh otganga jonini otgan dar chiksam yonimda multrab yotgan bu mening onam bu mening onam qushdinsa tinmagan bedorim bu shoq jonimga madorim yalpizli lolali Kuvandıra barak olsun, Kuda bilgen yaşını yaşın. Soğukalar kimin namından geldi? Maladiyiz, hem mi balansın kuzlarının namından soğukalarını tebrikliyiz size. Hala başınız, hala. Ünge dert, tege demin yaman olsam. Kim kanda yaşa boşna rahatını görün kızlarını rahatını görün soğukla rahatını görün hem iki evinizde dersi temiz rahatını görün kim ona kustumsa tınmagan bedorum bu şah canım gemadarı Lolali bahorim Bu mening onam Bu mening onam Dert tegedi min yomon bo'lsam keyin qanda yasha boshni eksam men borman ki mehr kutmas boshqadan bu mening onam bu mening onam Ayşe'nin tebrikimiz Meryem Hanım'ın kumandanızdaki
Я бузаны яна бадатан яларын тукларады. Шуның өчен безгә кулга килгән патия бирәсен, тулар патиясын. Калган үзен бемал чыкканлар белән дәвам иттерәсең. Берем патиясы. Даим кәсбеңдән бәрәкәт тапкансыз. Клуб уйнап, синдетеп, һәммә ергә тулган көнгә, туйларга барып йөрәргәйсезләр. Тапкан, тутканыгыз һәммәсе яхшы көнүскә, балаларыгызның туйларына бирәйсез. Даим сәләрә миндә 70-кә кирип, актыклар, чаулыклар күреп, куса-куса кирилләр, шуларның бахтына, тахтына суяр бирәгән. Сәгәне нәсип иткән. Амин. Аллаһ сәлемәт кетсә Aziz xalq mehrobonachilari, agarda sizda ham tabrik loyihalaringiz bo'ladigan bo'lsa, bizga murojaat qiling. Pastdagi raqamlarimiz siz uchun. Xalq mehri hamisha siz bilan birga. Qani ketdik.